Video boshlanishidan oldin Ragnarok PUBG kanaliga obuna bo'linglar. Unda videoni boshlaymiz. Bugungi videoda millionta qishloqlar mana shu orolda imperiya quradi. Oho, bu qala zo'r chiqibdi. Obuna bo'lmanglar, buni kim yozdi? Hammang o'lib ketasanlar. O, житель lar juda ham zo'r. O, Supreme magazin. O, qalaysan, житель? Kel, sen bilan rasmga tushaman. O, ulkan stadion. O, житель parkurlardan o'tishni bilar ekan. Eh. O, hamma житель lar. Nima qilishyapti bu житель lar o'zi? Yo-ma-yo, o'lib ketasanlar. O, massaj. Yaxshi, menga massaj. Yo, bro. O, o, yaxshi. Bu rasmni kim chizgan o'zi? Ahmoq ekan g'irt. Yo-ma-yo. Hammaga rahmat, men endi qirolman. Nima? Qirol? Yo-ma-yo, bu yerda 4 ta imperiya bor ekan bu orolda. Xo'p, qumli. Yo-ma-yo, bu yerda hamma joy urush bo'lib yotibdimi? Yo-ma-yo, bu sandiqning ichida nima bor? Yo, tekin olmoslar, qani? Yo, житель, bunaqa qilmaysan. Ahmoqmisan sen? O, mana senga pul. Oho, o do'kon. Yo-ma-yo. 64 ta izumrudga shunaqa narsalar. 64 ta izumrudga o'zini bolasini sotyapti. Ahmoqmi bu? O, nezritli qilich. Nima? Bu yog'ochli qilich bo'lib qoldimi? O, bu житель nima qilyapti? Oho. Yo-ma-yo. Xo'p, endi biz bu yerdagi imperiyaga kelamiz. O, Bozo, qalaysan? Oho, bu yerda juda ham ko'p ahmoq житель lar juda ham ko'p ekan. Yo-ma-yo. Nima bu? Qanaqa golem bo'ldi? Buni qo'li qani? Endi oyog'i bilan qo'li qani? Yo-ma-yo, golem ham muncha. Xo'p, mana senga chelak. Yo-ma-yo. Yo, sen tirik qoldingmi boyagi joydan? Yo, bu житель nima qilyapti? Ha, mayli, boshqa imperiyaga boramiz. O, yaxshi, bu yerda meni haykalim qurilyapti. Grox mumkin emas. Nima? Hamma haykallar buzib tashlabdi. Yo-ma-yo. Grox ahmoq. Kim buni yozdi? Xo'p, nima qidirilmoqda? Ey ahmoq житель. Yo-ma-yo, bu житель nima deyapti o'zi aslida? Mana senlarga ahmoqlar. Hozir ko'rsatib qo'yaman hamma житель larga. Yo, boyagi житель, sen qayerdan kelib qolding? Yo-ma-yo, qanday qilib buzding command blokni? Nima, men survaldaman? Qanday qilib? Yo, yo-ma-yo. Hoy, житель, menga qaytarib ber kreativni. Yo, bu житель kreativ bo'lib qoldi. Yo-ma-yo, bu yerda nima bo'lyapti? Yo, men shunaqamanmi? Oho. Yo-ma-yo, mana shu surat qolganini. Yo, bu imperiyani qalasini ham buzib tashladi. Oy, житель, to'xtat bunaqa narsalarni. To'xtat deyapman senga. Yo-ma-yo. Voy dod. Hamma bu imperiyada hech nima qolmadi. Yo, bitta imperiya qolibdi. Buni boyagi житель quribdi. Qani житель lar, ishlanglar. O'zimizni imperiyamizni qurib mana shu. Xo'p, sen o'tishing mumkin, o'tishing mumkin. Bozo, qanaqa qilib tirik qolding sen? Xo'p, hamma men uchun kiyim bormi? Qani bu kiyimni kiyib ko'ramiz. Yo-ma-yo, bu ahmoq. O, mana shu kiyim bo'laveradi. Ha, yo'qol chichqoq. O, Supreme kiyimi. Hey, sen buni qayerdan olding? Xo'p, hamma житель lar, hozir biz tosh ferma qurishni o'rganamiz. O, yaxshi. Житель, o, sen ham hamma житель lar to'g'ri qilsin. Yo, sen nima qilding hozir? Bu yoqqa kel, ahmoq. Xo'p, житель lar. Endi ikkinchi sinovni o'tamiz. Xo'p, nimani tanlaysan, bolangnimi yoki изумруд lar? Qani, tez tanla. Bo'lmasa otib tashlayman. O, yaxshi. Xo'p, житель lar, hozir hammanglar berkininglar, men qidiraman. Xo'p, hamma житель lar berkinganga o'xshaydi. Nima bu? Ha, mayli, hech nima bo'lmasa kerak. Yo'q, bu житель qani? Ha, mana. Ё-моё, shuncha житель lar bitta kravatdagi. Yo'q, bu житель nima qilyapti pechkani ichida? O, Groxga obuna bo'ling. Ha, to'g'ri, obuna bo'linglar, do'stlar. Ё-моё. Hozir hamma житель larni bittada topib tashlayman, o'ldirib tashlayman. Xo'p, bu yerda hech kim tirik qolmabdi-yu. O, ba'zilar tirik qolibdi, yaxshi. Qani, hammanglar, yo, bozo, bu yerda nima qilyapsan? Xo'p, житель lar, biz meni qobiliyatimni olgan житель ni yo'q qilishimiz kerak. Qani, olg'a. Xo'p, sen anavi житель ni chalg'itib turasan. Xo'p, yana kim boradi? Xo'p, mana senga qurol, borib ana shu житель ni o'ldir. Voy, ahmoq житель. Xo'p, o, senda dinamit bormi? Yaxshi. Bor, uni yo'q qilishing kerak. Xo'p, qani житель lar, ketdik. Biz mana shu yerlarni keyinlar rasmga tushamiz. Xo'p, ё-моё, hozir ha, yaxshi, yana житель lar topib oldik. Hech kim yo'q, yaxshi. Yo'q, shuncha житель qayerdan keldi? Hammanglarni o'ldiraman. Menga житель qayerdaligini aytmasalaring. O, xarita. Bolalar, men житель lar, men xaritani topdim. Yo, bozo. Endi bozodan bu xarita chiqishini topish kutish kerak. Oho, hamma uxlayapti-yu. O, xarita tushibdi. Yo-mayo, xarita. Xaritali qolmabdi. O, yaxshi. Hammangdan qaysi biring yaqinlashsang otib tashlayman mana shu житель ni. O, yaqinlashma, otib tashlayman житель ni. Ha, men hukmdorman endi. Xo'p, житель, bor, bozo, onani o'ldirib kel. Hoy, житель, nima qilyapsan? Hoy, житель, iltimos, menga kreativni qaytar. Yo-moyo, hozir men o'lib ketaman bu dinamitlardan. Yo, житель juda tez harakatlanyapti, hozir o'lib ketaman. Ha, bozo, uni o'ldir. Yo'q, men emas, uni o'ldir. Yo-moyo, meni o'ldirma, men bozo. Men haqiqiy Groxman, bu житель. Yo-moyo, Grox. Manu men. Bor, ana u command block. O, yaxshi, command blockni olibsan. Yo'q, command blockni ishlata olmayapsan-ku. Yo-moyo, qachon buni to'g'ri ishlatasan? O, yaxshi, житель endi survival rejimida. O, men endi hammani tabriklayman. Yo, bozo. Yo-moyo. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'linglar, qo'ng'iroqchani ham yoqishni unutmang.